Qizlarim, sochinglarni bo'yadinglarmi? Ha, biz hali qizilga. Qani, oldimga kelinglarchi. Ha. Urasiz. Yo'q, urmayman, qizlar. Keling. Asallarim, urmayman. Man o'zim tuqqan bolalarimni o'zim uraman. Kelinglar. Asallarim, o'zinglarga sochinglar yarashib turganini qaranglar. 45 ga kirgan onanglar sochini 45 yil bo'yamagan. Sen joylaringni ko'rmagan. Sen sochingni panaringga la'nat. Sen nima? Sochingni bo'yadingmi? Og'zingni yeb qo'ymasang. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam. Soch ostidan muloyim, qarab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam, oyi, so'zlarni xato aytyapsiz. Bu yoqqa, jodugar. Seni urish esimdan chiqib qolibdi. Qanjig'oy. Bu yoqqa sen. Basharang qo'ysang. Ey, bu. Menga qara. Sovug'ini ishlatayotgan bo'lding, ha? Padariga la'nat. Mana, mana oyog'imni ko'ryapsanmi? Mana shu oyog'im bilan tiqib qo'yaman seni. Og'zingga tiqib qo'yaman mana shuni. Voy, ona bo'lmay men o'lay. Voy, sho'rga qo'llarimni Xudo ursin. Voy. Shunaqa ham uradimi bolalarimni? Voy, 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 qanday, voy, qattiq urmadimi? Voy.